Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, aka ukalar, hoji akalar, hoji otalar. Xo'p, akalar, bugun hafta kuniga muborak juma. O'qilgan juma ayyomlaring muborak bo'lsin, hammalaringga oxiratlaringga foydalaringga hujjat bo'lsin. 27-iyun 2025-yil videolarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan o'zimizni qo'radan qilyapmiz. Tanimaganlarga tanitib qo'yamiz. Ismim Abduqodir akalar. Bizni qaydan ko'rib turgan bo'lsalaring ham o'sha kommentariyaga yozib ketsalaring, biz bilamiz, o'zimiz ko'rib. Namangandan akalarimiz bor, Chortoqdan akalarimiz bor, Buxorodan bor, Samarqanddan bor akalarimiz, Farg'onadan bor, Qo'qondan bor, Andijondan akalarimiz bor. Kim qaydan ko'rayotgan bo'lsa, yozib tursalaring, shunga qarab inshaalloh sizlarni motivatsiyalaring uchun yaxshi yaxshi narsalar to'g'rilab kelib qo'yaveramiz. Xo'p, akalar, bitta qo'chqorcha, bitta sovliqcha qo'yimiz bor. Sifat zo'r, lekin ideal narsa. Quyruqlarini ko'rsatib qo'yingchi, Azimjon, shu qo'chqor sovliqchani. Mana quyruqlari. 5 oylik qo'y sovliqcha. Borgan, borgan bo'lsa 5 oyga borgan. Mana bu qo'chqorchani ham quyrug'ini ko'rsat. Qo'chqorcha вообще ideal lekin. Mana. Ya'ni o'ta polvon, oyoqlari tikka, tekis. Kallalarni ham ko'rsatib qo'yinglar. Kallalar, quloqlari zo'r shalpang. Zo'ri bormi, Abduqodir qo'zi kelyaptimi, uning qo'zidan kelyaptimi deganlarga mana akalar, shoshilamiz. Xo'p, akalar, videoni oxirigacha ko'ringlar, narxini aytaman. Narxini aytmading deyishadi ko'pchilik, narxini aytaman. Oxirigacha ko'ringlar, narxini oxirida aytaman, ma'lumotlarni berib bo'lganimdan keyin. Xo'p, qo'chqorchamiz 4 oylik, bu bundan kichkinaroq. Chunki bu barajunda turibdi. Sovliqchamizni yoshi jinday bunga qaraganda bir 10-15 kunlik kattaroq. To'shlari zo'r, tekis. Xo'p, quloqlari 19 plyus kelaveradi. Xudo xohlasa, quloqlari 19 plyus bemalol kelaveradi. Qo'chqor sovliq. Bir juft quloq olaman deganlar. Buni qoni отдельно, отдельно akalar. Qo'zilar arzisa bitta chiroyli laykni bosib ko'rsalaring, kim qayerdan ko'rib turgan, bitta yozib qo'yinglar kommentariyaga. Kommentariya yozganlardan, layk bosganlardan Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, qo'ylarni umumiy ko'rsatib qo'yinglarchi yonidan. Mana jonivorlar. Umumiy ko'rinishi mana jonivorlar. Ikkovi ham tikka narsalar. Mana, mashalloh. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak akalar, buni bo'ylari 70 plyus, xotirjam kelaveradi 70 plyus, qo'chqor ham, sovliq ham kelaveradi bemalol. Mana qo'chqorchasi uzoqdan ko'rinishi. Mana jonivorlar. Quyoshga chiqsam, telefon qizib ketyapti. Salqinga kirsam ancha hozir masofamiz, men bilan qo'ylar masofasi ancha uzoqlikda turib olyapman. Uzoqda turmasam, mana quyoshdan ichkari kirib olmasam, telefon qizib ketyapti. Xo'p, akalar, buni narxiga keladigan bo'lsak, narxini bir joyga, ikkalasini bir joyga oladigan odamga 410 dollardan доставка qilib beraman. Доставка sicha 410 dollardan beraman. Yeb ichishiga, sog'lig'iga bir hafta sinovga garantiya beraman. Issiq jondan boshqasiga. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'linglar. Bundan keyingi videolarimizni ham chiqaramiz. Yaxshi elitalari bor. Obuna bo'lib qo'ysalaring, o'tkazib yubormaysizlar videoni. Sog' bo'linglar.